Oneler sahobiylarga aytdilar, o'tirganlarda payg'ambar alayhissalom jannat sizlarni tuqqan onangizni oyoq ostida deganlar, sahobiylarga aytganlar. Onani haqqini ado qilgan mart bormish etdi. Qizga ish buyuribdi ona, "Bolam, kirlarni yub qo'ygin, idish tovoqlarni yub qo'ygin, hovlilarni supurib qo'ygin. Eshiklarga suv sepib qo'ygin, hamma qilganini, hamma aytganini qildi." Onasiga jur'ati yetmasdan qog'ozga yozibdi, "Ona, hamma buyurganlaringizni qildim. Kirlarni yub..." Aziz yurtdoshlar, ahli musulmonlar. Men Osarboy va Fatima o'g'lim Muhammadjon uchun sizlarga sizlarni o'g'lim kuni kecha murakkab jarrohlik yurak parogi murakkab jarrohlik amaliyotini boshdan o'tkazdi. Hozirda o'g'lim mana bolnitsada dori darmonga ham imkoniyatimiz yetmayap qoldi. Asoratsiz davolanish uchun ham yaxshigina pul ketar ekan. Men o'zim hajarat o'tiraman, sotib berardim agar uyim bo'lganda. Iltimos, agar yaxshilik qiladigan insonlar bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Ana shu yaxshi insonlar sabab, avvalo Alloh sabab birinchi operatsiyam muvaffaqiyatli o'tdi. Allohga shukr. Og'ir ortda qoldi, lekin mana bu yog'iga ham davom etish uchun mablag' kerak bo'lar ekan. Sizlardan ona sifatida farzandim uchun farzandim dog'ni ko'rmaslik uchun Alloh yo'lida sizlardan ona sifatida yordam so'rayman. Iltimos, rozi bo'linglar, yordam beringlar Alloh uchun. Hammalaringiz Alloh rozi bo'lsin. Yuvib qo'ydim. Narxi 25 ming so'm bo'ladi. Idish tovoqlarni yuvdim, narxi 25 ming so'm xizmat haqim. Hovlilarni supurdim 25 ming so'm. Ko'chalarga suv sepdim 25 ming so'm, hammasi 100 ming so'm bo'ladi deb narx yozib qo'yibdi. Qarasa qog'oz turibdi. Ona ham tagidan yozibdi. "Bolam, senga homilador bo'ldim. Seni 9 oy 9 kun ko'tardim. Har qandoq yuk ko'targan inson kunduzni ko'tarib, loqal ko'targan yukini kechqurun qo'yib qo'yadi. Har qandoq yuk ko'targan inson bu qo'lidan bu qo'liga olib bir xordiq oladi. Lekin men seni kechqurun ham olib qo'ya olmasdim. Bu qo'limdan u qo'limga ham ola olmasdim. Seni bag'rimda saqladim. Narsani yeya olmadim, ko'ynim tusagan narsani icha olmadim. Bu seni 9 oy 9 kun ko'tarib yurgan xizmatim tekinsan uchun" debdi. "O'limga ro'para bo'lib seni azobga ro'para bo'lib tug'dim." Ulamolar aytayapti, onani bolasini dunyoga keltirayotgandagi to'lg'oq dardini azobi inson tanasidagi 20 ta suyakni sindirgandan battar azob beradi deyapti. Bitta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Ikkita, uchta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Endi 20 ta suyagi singan insonni hayotini, yurishini, turishini ko'z oldingizga keltiring. Onalar mana shuncha azobni tortib tug'ar ekan. Mana shu xizmatim ham senga tekin debdi. Dunyoga yig'lab kelding, ko'ksimdan oppoq sut berdim. Birinchi xizmatim, birinchi vazifam faqat seni qorningni to'yg'izish, seni uxlatish, seni oq yuvish, seni tinchlatish edi. Sutni ichasan, 1-2 soatdan keyin ana shu sutni najosat qilib chiqarasan, men hazar qilmay jirkanmasdan, hazar qilmasdan seni o'sha axlatlaringni tozalardim. Non yeydigan qo'lim bilan ana shu axlatingni ushardim. Shu xizmatlarim tekin deb shu kunigacha bo'lgan hamma xizmatlarni yozibdi. Endi aqlimizga, vijdonimizga savol qilaylik. Agarda onalarning xizmatiga pul to'lashlik mumkin bo'lganda, birorta mana shu yerda